Do'stlar, men sizlar bilan Esatboy. Biz bugun parkur videosini olamiz. Unda biz boshladik. Ay, yo'q, tushib ketdim. Voy, yonayapman. Ana ikkinchi urinish yaxshi, bitdim. Uchinchisi, bu to'rtinchisi, beshinchisi, oltinchisi, yo'q, oltinchisida tushib ketdim. Endi boshqasiga o'tamiz. Qani, endi boshlasak. Ikkinchisidan o'tdik. Uchinchisidan o'tdik deganda yo'q, o'tolmay qoldik. O'tdik ikkinchisi, yo'q. Ikkinchisidan, uchinchisi, to'rt, uchinchisidan o'tdik. 5. Yaxshi o'tyapmiz, yaxshi. Yaxshi o'tdik, oxirgisi. Yaxshi o'tdik, o'tamiz, hozir o'tamiz. Men do'stlar bo'ldim. Xir. Endi do'stlar, hozir biza bularni sindirib olamiz. Qani, sakradik. Yo'q! Boshidan boshlashga to'g'ri keladi. Boshidan boshlashga to'g'ri keldi. Yaxshi o'tdik, yaxshi. Yaxshi deganda yaxshi. Mayli, boshidan boshlaymiz. Qani, ketdik. Yo'q. Endi o'tganda. Qani, ketdik. Yaxshi o'tdik. Yaxshi, endi o'tayotgan edik-da. Yo'q, boshidan boshlaymiz endi. Yaxshi, ikkinchisidan boshlaymiz. Boshladik. Yo'q. Mayli, ikkinchisidan boshlaymiz. Yaxshi o'tdim, yaxshi o'tdim. Yo'q. Yanagina o'tayotgan edik. Va yana yaxshi, endi oltinchisidaman. 7, 8 va oxirgisi 9. Yo'q. O'tdik, yaxshi o'tib oldik. Va kirka ham bor ekan. Kirkadan sindiramiz. Bu oltin bloklarni ham olib tashlaymiz. Bizlarga kerakmi? Kerak emas bular endi bizga. Endi dinamit. Yaxshi, dinamit bilan portlatib qo'yamiz. Dinamitlar bilan portlatamiz. Kerak emas endi bu yer bizga. Portlatib yuboramiz. Yoqmay ketdi. Xayr do'stlar, sizlar bilan Elshodboy bo'ldim.